Bo'shab qoldi sinflarimiz, necha kunki uyimizdamiz. Ota onam bilan birgamiz, lekin ustoz, sizni sog'indik. Asabingiz buzib dam-badam, sho'xlik qilib haddan olsak ham, Alloh sizga berarkan chidam. Ustoz, sizni juda sog'indik. Bilim berib toldim demagan, asablari po'lat metindan. Siz uyda ham olmayapsiz dam. Ustoz, sizni juda sog'indik. Sizsiz darslar o'tmayapti soz. Boshqa nigoh, begona ovoz. Hech ham kasal bo'lmang, iltimos. Ustoz, sizni juda sog'indik.